Minyaktor hamdalar uchrashuvdan keyin hamma xotiramizni boshlaymiz. Dastavval mehmon jamoa bosh murabbiy Jamal Belmedi hamda uchrashuvdan eng yaxshi futbolchisi jamoa sardori Karim javob beradi. Savol javob qilishdan oldin dastavval murabbiy hamda futbolchining o'yini haqida fikrlar bilan tanishamiz. Coach, your opinion about today's match? We came here with a great condition. Biz bu yerga katta maqsadlar bilan kelgandik. To win this game. Strategy for that. Demak, biz g'alaba qozonish uchun bu maydonga chiqdik va buning uchun ma'lum strategiyamiz bor edi. Ko'rsatilgan o'yindan hamda qozonilgan g'alabadan va qo'lga kiritilgan ochkolardan albatta qoniqish hosil qildim va albatta xursandman. Murabbiy aytganidek, biz bu yerga aniq rejamiz bor edi bugungi o'yinga. Ya'ni birinchi bo'limda gol o'tkazib yubormaslik, agar shu maqsadga erisha olsak, ikkinchi bo'limda Bunyodkor g'alaba qozonishga majbur ekanligini bilgan holda ko'proq zonalar paydo bo'lishini, ko'pchilik bo'lib oldinga o'tishini hamda ko'plab zonalar paydo bo'lishini bilardik va hammasi biz o'ylaganimizdek bo'lib chiqdi va bugun biz g'alaba qozondik. Raqibning zaif tomonlari haqida gapirish bu mening ishim emas. Men ularning bosh murabbiyi emasman va bu hurmatsizlik bo'ladi. Bugungi o'yinga biz ulardan yaxshiroq tayyorgarlik ko'rganimiz uchungina yutdik deb o'ylayman va ishlab chiqqan rejamiz yaxshiroq ish bergani uchungina yutdik. Raqibni kuchsiz tomonlarini sanashni esa xohlamayman. Ochkolar ham hammasini ko'rsatib turibdi. Zobaxon hamda biz keyingi bosqichga yo'l olsak kerak. Qolgan o'yinlar ko'rsatadi albatta. Lekin menimcha Zobaxon va biz guruhning yaxshi jamoalarimiz va keyingi bosqichga yo'l olamiz. Savollar bo'lmasa, bu oxirgi savolga javob beradi. This was the answer for the last question. Thank you. Thank you.